Millatlararo totuvlik, hamjihatlik, tinchlik va taraqqiyot omili. Toshkent viloyatining Yuqori Chirchiq tumanidagi Guliston mahalla fuqarolar yig'inida 12 dan ortiq millat vakillari istiqomat qilib keladi. Turli millat va elat vakillarini bir joyga jamlagan Millatlar hamdo'stligi madaniyat saroyi doim odamlar bilan gavjum. Bino 70-yil yildan o'z faoliyatini boshlagan. Keyinga borib turib, bu bino umuman nurab, yaroqsiz holatga kelib qoldi. 2019 yili ta'mirlash ishlari boshlandi, 2020 yili nihoyasiga yetdi. Hozirgi kunda O'zbekiston Respublikasi prezidentining 5 tashabbusi xuddi shu binoda o'z faoliyatini olib boryapti. 5 tashabbusdan hozir bizda juda ham chiroyli qilib tashkil etilgan san'at yo'nalishi bo'yicha raqs to'garagimiz bor, gimnastika, sport yo'nalishi bo'yicha tennis, shaxmat, shashka hamda fitness zalimiz bor. Kutubxonamiz juda ham bir chiroyli tashkil etilgan kutubxonamiz bor. Kutubxonamiz to'g'ridan-to'g'ri Alisher Navoiy kutubxonasiga ulangan. Binoda 400 o'ringa mo'ljallangan zal ham mavjud bo'lib, u yerda yil davomida turli milliy madaniy markazlar tomonidan rang-barang tadbirlar o'tkaziladi. Biz Yuqori Chirchiq rayonimizda ko'p millatlar yashaymiz. O'zbeklar, koreys, tojikmi, qozoqmi, hamma millatlar bu yerga kelib, ashula aytamiz, raqsga tushamiz. Hamma millatlar birga yashaymiz. Bundan tashqari tumanda stol tennis markazi ham mavjud bo'lib, bu yerda bitta xalqaro toifadagi sport ustasi hamda Rio 2016 olimpiadasi qatnashchisi Zohid Kenjayev ham aynan shu markazning tarbiyalanuvchisi. Stol tennisi bilan 7 yoshimdan beri shug'ullanib kelmoqdaman. Mashg'ulotlarni sportivni klub Xuamangimda olib boramiz. 16 yoshimda O'zbekiston chempioni bo'ldim. 17-11 may kunlari Portugaliya davlatida faxrli birinchi o'rinni egallab keldim. Raqiblarim xorvatiyalik, germaniyalik sportchilar bo'lishdi. Biz uchun juda ham katta sharoitlar yaratib berildi. Sport bazamiz bor. Sport direktorimizga katta rahmat aytamiz. Kelajakda men katta sportchi bo'lmoqchiman. Yana chempionlikni qo'lga kiritib, yurtimiz bayrog'ini yuqori cho'qqilarga ko'tarishga harakat qilaman. Hech bir soha mamlakatni sportchilik tez dunyoga tanita olmaydi. Sport sohasida yoshlarga yaratilayotgan qulay shart-sharoitlar o'z natijasini ko'rsatmoqda.